Niyatga qarab ekanda, man o'zim yoshligimda nuqul kimni xizmatini qilsam aytardim, man sizlarni, mani bolalarim sizlarni farzandinglarni xizmatini qilsin deb. Mana farishtani ominiga uchragan ekanmiz. Biz bir paytlar xizmatini qilgan insonlarni o'zlariniki, farzandlarinikini o'tib endi nevaralariniki bilib borishyapti. Bu ham baxt. Bu bo'lmasam katta baxt, agar shu topganidan ulush berib tursa, bu juda mukammal, chiroyli baxt bo'lgan bo'lardi. Bo'lyaptimi? Oybek, ulushlar bo'lyaptimi? Ha, ulushlar bo'ladi. Ha, shu qiziqsiz. Bo'lmasamchi endi. Bobo doda deydi Toshkentda, nevarasini tizzasiga o'tkazib juda erkalaversa, ko'rganlarni havasi kelib, danagidan mag'zi shirin degani shu ekanda, juda shu nabirangizni yaxshi ko'rasiz desa, chol boshini silab turib nabirasini yaxshi ko'raman, xudo xohlasa qasdimni olib beradi shu deb. Xudo xohlasa. O'g'li ko'p asabiga tekkan ekanda. Endi qaytar dunyo, yaxshilik qaytsin. Yaxshilik qaytsin.